Assalomu alaykum, sizlar bilan 30 kunlik challenge'imizda 19-kuni. Bugun sizlar bilan jump game degan masala yechamiz. Bu masalaning shartini o'qib olamiz. 6 hours later. Bu masalaning shartini o'qib oldik. Endi buni qisqacha tushuntirib beradigan bo'lsam, ushbu masalani yechish uchun greedy algoritmidan foydalanamiz. Har bir qadamda borish mumkin bo'lgan eng uzoq indeks yangilab boramiz va agar joriy indeks shu uzoq masofani oshib ketsa, demak oxirgi indeksiga yetib bo'lmaydi. Xo'sh do'stlar, masala yechishni boshlaymiz. Max reach 10:04 AM enumerate nums if e max reach false return max reach a plus jump if max reach len nums minus per return true return Xo'p do'stlar, masalamizni yechib oldik. Endi kodni natijasini tekshirib ko'ramiz. Bizda kodimizda xatolik chiqdi. Bu xatolik nimadaligini tekshirib ko'ramiz. Bizda ozgina xatolik ketibdi. Bu yerda jump bo'lish kerak. Do'stlar, masalamizni boshqatdan tekshirib ko'ramiz. Bizda masalamiz ishlayapti. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Siz ham bizning challenge'imizga qo'shiling. Qani go.